Assalomu alaykum, hurmatli Alfraganus kanalining kuzatuvchilari, sizlar bilan Umurzoq O'ralov. Bugungi darsimizda trigonometrik asosiy ayniyatlar testlarini qarab o'tamiz. Demak, dastavval sinus alfa 3/5 ga teng. Alfani mana bu yerda chorak haqida gapirilgan π/2 dan π gacha, ya'ni 2-chi chorakda. Sinus a taqsim s degani 3 5 buni topishimiz kerak. 3 ning kvadrati, b ning kvadrati, 5 ning kvadrati, b kvadrat teng 4 ning kvadrati. B teng 4 ga. B 4 ga teng. Bizdan tangens alfa so'ralgan. Tangens alfa a taqsim b ga teng. Faqat ikkinchi chorak bo'lganligi uchun minusdan bo'ladi. Minus 3/4. Va javob. İkinci testimiz tahlili bilan tanishamiz. Sinus alfa 1/4 ga teng. Alfa haqida bu yerda ma'lumot berilgan. Alfa ikkinchi chorak. Kotangens alfa so'ralgan. A taqsim s. Demak, mana bu yerda 1, bu yerda 4. Buni topishimiz kerak. B teng bo'ladi 15 ga. Kotangens alfa so'ralgan. Kotangens alfa barobar b taqsim a bo'ladi. Ikkinchi chorak bo'lganligi uchun ikkinchi chorakda minus b 15 a 1. Demak, minus 15 degan javob bo'ladi. Tanishamiz. Tangens alfa berilgan 2. 2/1 degani bu a/b. Alfa haqida mana bu yerda ma'lumot ketyapti. 0 dan π/2 gacha, ya'ni birinchi chorak. Kosinus alfani so'ralgan ekan. Mana bu yer 1 ga teng. S'ni topishimiz kerak. 2 ning kvadrati 1 ning kvadrat barobar s barobar s kvadrat s. Kosinus alfani hisoblaymiz albatta. Kosinus alfa b taqsim s bo'ladi, plus bo'ladi birinchi chorak bo'lganligi uchun barobar b bizda. Ildosida b bizda 1 chiqyapti. S esa ildosida 5. Demak 1/5 yoki irratsionallikdan qutqarsak, ildosida 5/5 degan javob bo'lyapti. 4-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Tangens 3 sinus alfa taqsim 5 sinus 3 alfa 3-chi darajada alfa 10 kosinus 3-chi darajada alfa. Ana endi bu turdagi misolda tepani ham pastni ham kosinus kub alfaga bo'lib boramiz. Kosinus kub alfaga. 3 sinus alfa taqsim kosinus kub alfa taqsim 5 sinus kub alfa taqsim kosinus kub alfa plus 10 kosinus kub alfa taqsim kosinus kub alfa. Albatta mana shu tartibda bo'lsak bo'ladi. Xo'sh, 5 tangens kub alfa plus 10 kosinus kub alfalar ketadi. Mana bu yerda esa 3 sinus alfa taqsim kosinus alfa ko'paytirgan 1/ kosinus kvadrat alfa tartibida yozib olamiz. Sabab mana bu tangens alfani beradi. Bu esa 1 plus tangens kvadrat alfani. Barobar 3 tangens alfa ko'paytirilgan 1 plus tangens kvadrat alfa taqsim 5 tangens kub alfa plus 10. Tangens alfani biz 3 deb olyapmiz. 3 ko'paytirilgan 3. 3 plus 10. Yani tepadan xulosa 9 ko'paytirilgan 10 taqsim pastda 27, 27 5 ko'paytiramiz 135, 145 bo'lar ekan. 5 ga bo'lib bo'lsak bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Bu yerda 2
Bu yerde ham 2 va 9 29 bo'lar ekan. 18 taqsim 29 ga teng bo'lar ekan. Demak, ifodani soddalashtiring deyilgan. Sin kvadrat alfa plus kosin kvadrat alfa plus kotangens kvadrat alfa barobar. Mana bu sin kvadrat alfa hamda kosin kvadrat alfaning yig'indisi 1 ga teng. 1 plus kotangens kvadrat alfa esa 1 taqsim sin kvadrat alfaga teng bo'ladi. 1 minus kosin kvadrat x 1 plus sin kvadrat x barobar k ga teng. Bizdan so'ralyapti 1 minus kosinus kvadrat x plus 1 plus sinus kvadrat x barobar a ga teng. Shuni ko'paytiramiz. So'ralayotgani a bizdan a'ni topishga harakat qilib ko'ramiz. 1 minus kosinus kvadrat x 1 plus sinus kvadrat x sin kvadrat x 1 minus kosin kvadrat x plus 1 plus sin kvadrat x k ko'paytirilgan a. Yani bu yerdan ko'rinib turibdi, mana bu a minus b a plus b formulaga tushyapti, ya'ni 1 minus kosin kvadrat x ning kvadrati minus 1 plus sin kvadrat x ning kvadrati k ko'paytirilgan a kvadrat ildiz kvadrat ildiz qisqarib ketadi. 1 minus kosin kvadrat x minus ta'sir qiladi qavs ichiga minus sin kvadrat x barobar k ko'paytirilgan a. 1 minus kosin kvadrat sin kvadrat x ni beradi. Natijada bu yerda sin kvadratga qisqarib ketadi. K ko'paytiruv bu tarafga bo'lib o'tkazsak bo'ladi. Demak a minus 1 taqsim k ga teng bo'ladi ekan. Tangens alfa kotangens alfa barobar pi. Tangens kub alfa hamda kotangens kub alfani pi orqali ifodalang deyilgan ekan. Harakat qilib ko'ramiz, ko'paytiruvchiga ajratamiz. Tangens alfa kotangens alfa hamda tangens kvadrat alfa minus tangens alfa kotangens alfa va kotangens kvadrat alfa. Barobar tangens alfa kotangens alfa pi ga teng, pi deb yozamiz. Ko'paytma 1 ga teng bu. Plus kotangens kvadrat alfa barobar. Endi do'stlar tangens kvadrat alfa hamda kotangens kvadrat alfani topishimiz kerak. Uning uchun mana buni kvadratga qo'shiramiz. Kvadratga qo'shirsak tangens kvadrat alfa 2 tangens alfa kotangens alfa plus kotangens kvadrat alfa barobar pi kvadrat. Bu yana 1 ga teng bo'ladi. Ikkalasini ko'paytmasa tangens kvadrat alfa plus kotangens kvadrat alfa barobar pi kvadrat minus 2 bo'ladi. Plus 2 bu tarafga minus 2 qilib o'tkazilyapti. Mana kvadratlar o'rniga qo'yamiz. Pi tangens kvadrat alfa plus kotangens kvadrat alfa mana bu ikkalasini o'rniga. Mana pi kvadrat minus 2 ga tengligini topib keldik mana bu yerdan. Va minus 1 bor. Minus 1 sразу minus 3 deb yozib ketsak bo'lar ekan. Qavsdan ochib boramiz. Barobar pi kub minus 3 pi. B javobga mos kelyapti. 9-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Tangens alfa plus kotangens alfa a ga teng bo'lsa, uzosida tangens alfa va uzosida kotangens alfani qiymati qanchaga teng bo'ladi degan ekan. Keling, buni x bilan belgilaylikda va x ni topishga harakat qilib ko'raylik. Ikkala tomonni kvadratga qo'shiramiz. Tangens alfa plus 2 uzosida tangens alfa ko'paytirilgan uzosida kotangens alfa plus kotangens alfa barobar x kvadrat. Mana bu ikkalasi ko'paytmasi 1 ga teng bo'ladi.
tangensa va kotangensa fani yig'indisi a'ga teng deb aytilgan mana bu yerda. A deb yozamiz. Plus 2 metr 2 qolganligi uchun 2 yozyapmiz. Barobar x kvadrat. Uzosida a plus 2 x degan javob hosil bo'ladi. A javob. 9-chi test mustaqil bilan tanishamiz. Sinus alfa plus kosinus alfa a'ga teng. Modulus sinus alfa minus kosinus alfani hisoblang degan ekan. Topishga harakat qilib ko'ramiz. Modulus sinus alfa minus kosinus alfa barobar. Uzosida sinus alfa minus kosinus alfa tarzida yozsak bo'ladi ushbu tenglikni. Va qavsni ochib chiqamiz. U holda sinus kvadrat alfa minus x sinus alfa kosinus alfa plus kosinus kvadrat alfa barobar. Sinus kvadrat alfa bilan kosinus kvadrat alfa yig'indisi birga teng 1 minus x sinus alfa yu kosinus alfa hosil bo'ladi. Ushbu tenglikni oxiriga yetkazishimiz uchun mana bu 2 sinus alfa kosinus alfa yo'q. Buni topib kelishimiz mumkin mi? Albatta topib kelishimiz mumkin. Mana bu tenglikdan ikkala tomonni kvadratga oshirib topib kelsak bo'ladi. Bu kvadratga oshiradigan bo'lsak, sinus kvadrat alfa plus x sinus alfa kosinus alfa minus kosinus kvadrat alfa barobar a kvadrat. Sinus kvadrat alfa bilan kosinus kvadrat alfa yig'indisi birga teng. 1 plus x sinus alfa kosinus alfa teng a kvadrat. Plus 1 bu tarafga minus 1 tarzda o'tkaziladi. Bu holda 2 sinus alfa kosinus alfa teng bo'ladi a kvadrat minus 1'ga. Endi mana bu tagi qizil chizilgan tenglikni ifodani o'rniga yozsak bo'ladi. Chunki x sinus alfa kosinus alfa aynan mana shudir. 1 minus a kvadrat minus 1. Qavsni ochib ko'ramiz. 1 minus a kvadrat plus 1. Natijada do'stida 2 minus a kvadrat hosil bo'ladi. Bu modulda bo'lgani uchun musbat olinadi. A variantimiz bizga kerakli variant hisoblanadi. 10-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Tangens alfa plus kotangens alfa barobar p'ga teng. Bizdan tangens kvadrat alfa plus kotangens kvadrat alfa so'ralgan ekan. Topishga harakat qilib ko'ramiz. Kvadratga oshirish orqali amalga oshiriladi bu ishimiz. İkkita tomon kvadratga oshirib tenglikni. 2 tangens alfa kotangens alfa va kotangens kvadrat alfa barobar p kvadrat. Mana bu tangens alfa kotangens alfa ko'paytmasi 1'ga teng. Va demak bu yerda faqat 2 qolyapti. Demak tangens kvadrat alfa plus kotangens kvadrat alfa teng bo'ladi p kvadrat minus 2'ga. A variantimiz ushbu testimizning to'g'ri javobi hisoblanadi. 11-chi testimiz abituriyentlar tomonidan eng ko'p so'raladigan savol hisoblanadi. Keling, savol nomini hisoblab olaylik do'stlar. Sinus kvadrat beta minus sinus kvadrat alfa va ko'paytirilgan sinus kvadrat beta. Tenglikning ikkalasida ham sinus kvadrat beta bor mana bu yerda. Sinus kvadrat beta qavsni tashqariga chiqarsak, bu yerda 1 qoladi. 1 ko'paytirilgan deb hisoblasak, 1 minus sinus kvadrat alfa qoladi. Va qavs ichidagi mana bu ifoda kosinus kvadrat alfaga teng bo'ladi. Kosinus kvadrat alfa. Men tenglikni davom ettiramiz. Davom ettirsa kosinus kvadrat alfa plus kosinus kvadrat beta deb yozilgan ekan. Kosinus kvadrat alfa ko'paytirgan kosinus kvadrat beta. Ikkalasidan kosinus kvadrat alfani qavsdan tashqariga olib chiqib ketamiz. Natijada bizda sinus kvadrat beta plus kosinus kvadrat beta hosil bo'ladi. Qavs ichi 1'ga teng. Natija kosinus kvadrat alfa ko'paytirilgan bir, ya'ni kosinus kvadrat alfaning o'zi hosil bo'ladi. Bizda bitta mana bu qolyapti sinus kvadrat alfa. Sinus kvadrat alfaga qo'shaman, oxirgi chiqqan natija bo'lmuş kosinus kvadrat alfaga. Javobi 1'ga teng bo'ladi. A variantimiz ushbu testimizga berilgan to'g'ri javob. 12-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. 2 sinus x minus kosinus x taqsim 2 kosinus x plus sinus x barobar 3. Proporsiya qilib bu yerdan tenglikni yangi tenglikni hosil qilamiz. 2 sinus x kosinus x teng bo'ladi 6 kosinus x plus 3 sinus x. Sinus qatnashganlarni bir tarafga, kosinus qatnashganlarni ikkinchi bir tarafga yig'amiz. Bu holda bizda quyidagi ko'rinish hosil bo'ladi. 6 kosinus x plus kosinus x. Natijada mana bu minus sinus x ga teng barobar 7 kosinus x.
Kosinüs x ko'payib turib bo'lgani uchun bu tarafga bo'luv qilib o'tkazamiz. Natijada minus sinüs x taqsim kosinüs x teng 7 ga. Bu sinüs x taqsim kosinüs x tangens x ni beradi. Minusni bu tarafga olib o'tsak bo'ladi va minus 7 ko'rinishda tenglik hosil bo'ladi. Bizdan aynan sinüs x taqsim kosinüs x, ya'ni tangens x ko'payib tangens x so'ragan. Javobimiz minus 7 ekan. 13-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Sinüs 6. derecede alfa plus kosinüs 6. derecede alfa. Dostlar bu ifadanın 1 minus 3 sinüs kvadrat alfa ve kosinüs kvadrat alfa'ya tengligini keltirib chiqarishni o'zingizga topshiriq sifatida beramiz. Mana bu kısmı için ushbu ifadani olamiz. Demek ko'rinish minus 3 sinüs kvadrat alfa kosinüs kvadrat alfa qo'shamiz 3 sinüs kvadrat alfa kosinüs kvadrat alfa'ya. Mana ikkalasi qisqarib ketadi. Ve natija 1'ye teng bo'ladi. 14-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Sinüs kvadrat x plus kosinüs kvadrat x plus tangens kvadrat x ekan. Mana bu sinüs kvadrat x plus kosinüs kvadrat x 1'ye teng 1 plus tangens kvadrat x. 1 plus tangens kvadrat x ise 1 taqsim kosinüs kvadrat x'ga teng bo'ladi. 15-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Tangens alfa teng 4 taqsim 5. Eslatib o'tamiz. Tangens alfa sinus alfa taqsim kosinus alfa ga teng. Ushbu tenglikdan xulosa qilsak bo'ladi. Sinus alfa kosinus alfa ga yig'indisi va sinus alfadan kosinus alfani ayirmasi ifoda nimaga teng deb so'ralgan. Har bir tenglikni kosinus alfa ga bo'lib boramiz. Har bir ifodani, suratni ham, mahrajni ham. Bu holda bizda quyidagi ko'rinish hosil bo'ladi. Kasrni suratini ham mahrajini ham aynı bir songa bo'lish mumkin edi yoki ko'paytirish mumkin edi, faqat o'sha bo'linayotgan yoki ko'paytirilayotgan son 0 ga teng bo'lmasligi kerak edi. Shu xossaga ko'ra amalga oshiryapmiz. Sinus alfa taqsim kosinus alfa 4 taqsim 5 ga teng. 4 taqsim 5 plus 1 bu taqsim sinus alfa taqsim kosinus alfa 4 taqsim 5 minus 1. Umum mahraj berib hisoblasak 4 taqsim 9 taqsim 5 taqsim minus 1 taqsim 5. Javobi minus 9. Biz tahlil bilan tanishamiz. Kotangens alfa ildosti 3 ga teng. Kotangens alfa degani bu ildosti 3 1. Mana bu yerda topadigan bo'lsak 1 ning kvadrati ildosti 3 ning kvadrati teng bo'ladi s kvadratga. 1 plus 3 barobar s kvadratga. 4 barobar s kvadrat. Ya'ni 2 ga teng bo'lar ekan s kotangens alfa barobar kotangens alfamiz aksincha sinus alfa barobar mana bu 2 ga teng bo'ldi. A taqsim s a 1 ga s 2 ga teng. 1 taqsim 2 kosinus alfa barobar b taqsim s b bizda ildosti 3 ga teng s 2 ga. Ana endi mana bu tenglikdan ko'rib turibmiz 9 taqsim sinusni 4-chi darajasi, ya'ni 1 taqsim 2 ni 4-chi darajasi plus kosinusni 4-chi darajasi, ya'ni ildosti 3 taqsim 2 ni 4-chi darajasini hisoblashimizga to'g'ri keladi. Xo'sh, davom etamiz. 9 9 taqsim 1 taqsim 2 1 taqsim 16 bo'ladi. Buni hisoblasak 81 9 chiqadi. Demek 9 taqsim 16. Qo'shsak 10 bo'lar ekan. Surat 144, mahraj 10. 14 butun 10 dan 4. 17-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Dastavval mana bu birinchi qavsning ichini bajaramiz. Kotangens alfa keltirilgan. Kotangens alfa bu kosinus alfa taqsim sinus alfa. Aynan mana shundan kosinus alfani ayirishimiz kerak. Umumiy mahraj beramiz. Sinus alfa sinus alfa sinus alfaga bo'lsak 1 dan bunga ise sinus alfadan. Demak kosinus alfa minus sinus alfa ko'paytirilgan kosinus alfa. Qavsdan tashqariga olib chiqib ketamiz kosinus alfani. Qavs ichida 1 minus sinus alfa qoladi. Taqsim sinus alfa. Birinchi qavsni ichini bajarib bo'ldik. Ana endi ikkinchi ishga o'tamiz. İkinci işimiz sinüs kvadrat alfa taksim kosinüs kvadrat alfa ve devamında tangens alfa kelyapti. Tangens alfa albatta sinüs alfa taksim kosinüs alfa'ga teng. Umumi mahraj kosinüs alfa bo'ladi. Kosinüs alfa sinüs kvadrat alfa plus sinüs alfa bo'ladi ve bu yerdan yana sinüs alfani qavsdan tashqariga chiqarib boramiz. Natijada 1 plus sinüs alfa hosil bo'ladi.
Endi mana shu birinchi va ikkinchi ishni bir-biriga ko'paytirishimizga to'g'ri kelar ekan. Ko'paytirib ko'ramiz. Birinchi va ikkinchi ishimizni barobar. Kosinus alfa 1 minus sinus alfa taqsim sinus alfa ko'paytirilgan sinus alfa 1 plus sinus alfa taqsim kosinus alfa. Ixchamlashsak bo'ladi ifodalarimizni va suratda 1 minus sinus alfa 1 plus sinus alfa qolibdi. Bu 1 minus sinus kvadrat alfaga teng bo'ladi. A minus b, a plus b, a kvadrat minus b, b kvadrat. Yani kvadratlar ayırması formülüye geçiş yaptı. Birden sin kvadrat alfa'nı ayırsak, kosinus kvadrat alfa'ya teyip olaydı. 18. testimiz tahlil bilen tanışamız. 1 minus sinüsünün 4. derecesini biz kuydaki tartıpta yazıp olmakçımız. 1 minus sinüs kvadrat alfa ve 1 plus sinüs kvadrat alfa. Birinchi qavs bizga yaxshi tanish. 1 minus sinus kvadrat alfa. Bu kosinus kvadrat alfaga teng 1 plus sinus kvadrat alfa. Va natijada endi mana shu hosil bo'lgan ko'paytmadan ayirishimiz kerak bo'lar ekan. Kosinus 4-chi darajada alfani. Ikkalasidan ham kosinus kvadrat alfani qavsdan tashqariga olib chiqib ketamiz. 1 plus sinus kvadrat alfa minus kosinus kvadrat alfa bo'ladi. Barobar birdan kosinus kvadrat alfani ayirishimiz kerak. Kosinus kvadrat alfa birdan kosinus kvadrat alfa ayirsak sinus kvadrat alfa bo'ladi. Qavs ichini ko'rib tursuz, sinus kvadrat alfadan 2 ta. Ya'ni kosinus kvadrat alfa ko'paytirilgan 2 sinus kvadrat alfa hosil bo'ladi. Bu faqat surat edi. Endi buni bo'lishimiz kerak bo'lar ekan kosinus 4-chi darajaga alfaga. Barobar kosinus kvadrat alfa bilan kosinus 4-chi daraja qisqaradi natijada bu yerda kosinus kvadrat qoladi. 2 ni o'zi turibdi. Sinus kvadrat alfani kosinus kvadratga bo'lsak, tangens kvadrat alfa hosil bo'ladi. Do'stlar, mana bu yerda tenglik ishni kamaytirish uchun alohida yozib o'tirmadim-da, yana kosinus 4-chi darajaga bo'lib ketyapman. Buni to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Vaqt video vaqtini tejash ma'nosida. 19-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Surat uchun sinus kvadrat alfa minus kosinus kvadrat alfa va kosinus 4-chi darajada alfa kelyapti. Mana bu ikkalasidan kosinus kvadrat alfani qavsdan tashqariga olib chiqamiz. Kosinus kvadrat alfani qavsdan tashqariga olib chiqsak, 1 minus kosinus kvadrat alfa qoladi qavs ichida. Bu endi sinus kvadrat alfaga teng bo'ladi. Sinus kvadrat alfa minus kosinus kvadrat alfa ko'paytirilgan sinus kvadrat alfa barobar. Ikkalasidan sinus kvadrat alfani qavsdan tashqariga olib chiqamiz. 1 minus kosinus kvadrat alfa. Bu yerda yana sinus kvadrat alfa hosil bo'lyapti. Sinus kvadrat alfa ko'paytirilgan sinus kvadrat alfa. Ya'ni sinus 4-chi darajada alfa hosil bo'ladi. Bu surat uchun shunaqa javob hosil bo'ldi. Ana endi maxraj uchun ham xuddi mana shu ishni takrorlaymiz. Kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa plus sinus 4-chi darajada alfa. Va qavsdan tashqariga bu yerda ham sinus kvadrat alfani chiqarib yuboramiz. U holda qavsimiz ichida 1 minus sinus kvadrat alfa hosil bo'ladi. Kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa. Ana endi 1 minus sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfaga teng. Ikkalasidan yana kosinus kvadrat alfani qavsdan tashqariga olib chiqamiz. Bu holda 1 minus sinus kvadrat alfa hosil bo'ladi. Birdan sinus kvadrat alfani ayirsak barobar kosinus kvadrat alfa qavsidan yana kosinus kvadrat alfa hosil bo'ladi. Bu kosinus 4-chi darajada alfaga to'g'ri keladi. Demak, surat sinus 4-chi darajada alfa, maxraj kosinus 4-chi darajada alfa. Natijada tangens 4-chi darajada alfa. 20-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. 20 va 21-chi testlarimiz aynan bir xil test, shuning uchun ikkalasini bittada qarab o'tib ketamiz. 20-chida qarang do'stlar, sinus alfa, sinus sinus alfa qatnashyapti. Bitta kosinus alfa begona nom. Ana shu kosinus 4-chi daraja alfani sinusga aylantirish xususida ish olib boramiz. Kosinus 4-chi darajada alfani kosinus kvadrat alfaning kvadrati. Kosinus kvadrat alfa esa 1 minus sinus kvadrat alfa bo'ladi, buning kvadrati. Va qavsni ochib yuboramiz. 1 minus 2 sinus kvadrat alfa sinus 4-chi darajada alfa tarzida bo'ladi. Demak, suratda 21-chi misolda 3 sinus kvadrat alfa 20-chi misolda
1 minus 2 sinüs kvadrat alfa plus sinüs 4-ci derecede alfa hosil buldu. Mana bu yerda 3 ta sinüs kvadrat alfa, bu yerda 2 ta sinüs kvadrat alfa ve bir-biridan ayrılıp turibdi. U holda 1 plus sinüs kvadrat alfa plus sinüs 4-ci derecede alfa hosil bo'ladi. Bu hosil bo'lgan ifoda aynan suratdagi ifoda, mahrajdagi mana bu ifoda bilan aynan bir xil emasmi? 1 plus sinüs kvadrat alfa plus sinüs 4-ci derecede alfa. Albatta bir xil, demek cevabı 1'ga teng bo'ladi. Çünkü aynan suratdagi, mahrajdagi ifodalar bir xil ko'rinishga kelib qoldi. Cevabı 1'ga teng. 21-ci testimizda ham qarang, kosinüs kvadrat alfa, kosinüs 4-ci derecede alfa ve kosinüs kvadrat alfa. Biz mana bu sinüs 4-ci derecede alfa'ni xuddi yuqoridagi singari kosinüs o'tkazish payida bo'lamiz. Ana endi 1 minus kosinüs kvadrat alfa. Kvadratı. Bu bo'ladi 1 minus 2 kosinüs kvadrat alfa plus kosinüs 4-ci derecede alfa bo'ladi. Xo'sh, buni ham o'rniga qo'yadigan bo'lsak, mana shu mahrajdagi 3 kosinüs kvadrat alfa plus sinüs 4-ci derecede alfa o'rniga 1 minus 2 kosinüs kvadrat alfa va kosinüs 4-ci derecede alfa. 1 plus bo'lar ekan, çünkü bu yerda 3 kosinüs kvadrat alfa, bu yerda 2 kosinüs kvadrat alfa. Kosinüs kvadrat alfa plus kosinüs 4-ci derecede alfa bo'ladi. Aynan mahrajdagi hosil bo'lgan ifoda suratdagi hosil bo'lgan ifoda bilan bir xil, demak buni ham javob 1'ga teng bo'ladi. Bunda ham va yuqorisidagi ham javobi 1 chiqyapti. 20-chi uchun D, 21-chi testimiz uchun esa E variant tanlanadi. 2-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Sinüs alfa bundasi 3 taqsim 2 ga teng. Bu yerda ahamiyatli joyi bor, pi taqsim 2 alfa pi. Ya'ni chorakka oladigan bo'lsak, bu 2-chi chorakka tegishli. 2-chi chorak ishorani hal qilib beradi. Bu ma'lumot bizga misolda qatnashyapti. Kosinus alfa hamda tangens alfa. Demak, sinus alfa bundasi 3 taqsim 2 bo'lsa, kosinus alfa 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Tangens alfa esa uzası 3 ga teng bo'ladi. Chorakka oladigan bo'lsak, minus 1 taqsim 2 va minus uzası 3 ga teng bo'ladi. Ana endi mana shu topilgan qiymatlarini kosinus alfani o'rniga qo'yamiz. Minus 1 taqsim 2 plus 2 ko'paytirilgan kosinus o'rniga minus 1 taqsim 2 taqsim tangens alfani o'rniga minus uzası 3 taqsim uzası 3 minus yarım. Bu moduldan minus 1, minus 1 taqsim 2 albatta 1 yarım bo'ladi. Minus 2 bilan 2 qisqarsa 1 bo'lar ekan. Taqsim. Bu bilan bu qisqarsa 1 bo'ladi. 1 dan minus 1 dan yarim ayirsak minus 1 yarım. 1 yarım chiqadi buni ham javob. Yuqori yarım, past 1 yarım. Javob 1 taqsim 3 ga teng bo'ladi. Kalasini ham yarimga bo'lganimizda. A javob. 3-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Cotangens alfa 13 taqsim 4. Cotangens alfani eslatib o'tamiz. Cosinus alfa taqsim sinus alfaga tengligini. Misolda shartini qaraymiz. 3 cosinus 2 cosinus alfa plus sinus alfa taqsim cosinus alfa minus 2 sinus alfa. Har bir surat va mahrajini sinus alfaga bo'lib yuboramiz. U holda bizda quyidagi ko'rinish hosil bo'ladi. Kosinüs alfani sinüs alfaga bo'lyapmiz. Minus 2 bo'lyapmiz yana. Barobar 2 kosinüs alfa taqsim sinüs alfa mana bu 13 taqsim 4 ga teng bo'ladi. Minus 1 sinüs alfa taqsim sinüs alfa esa 1 ga teng bo'ladi. Plus bo'lar ekan uzr. Kosinüs alfa taqsim sinüs alfa 13 taqsim 4 minus 2 ko'paytirilgan sinüs alfa taqsim sinüs alfa 1 ga teng. Bu bilan buni qisqartiramiz 2. 13 ni 2 bo'lsak 6,5, 6,5 ga 1 qo'shsak 7,5 taqsim 13 ni 4 ga bo'lsak 3,25, 3,25 dan 2 ni ayiramiz. 7,5 taqsim 1,25 bo'lar ekan va bu yerda endi 75 taqsim 125 deb yozsak bo'ladi, 750 bo'lar ekan mana bu. 25 ga qisqartirsak bu yerda 5 chiqadi, bu yerda 30. Buni yana bo'ladigan bo'lsak 6. Xullas ushbu testimizning javobi 6 ga teng bo'lyapti. 24-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Sinus kvadrat pi taqsim 5
Deniz kosinus kvadrat pi taqsim 5. Bu 1'ga teng. Mana bu kısım 1'ga teng bo'libdi darajani. U holda 1'dan 1'ni ayırsak ne oldu? Çünkü davomida minus 1 ayrilyapti. 1 ayrilyapti bu modelda. Demek mana bu ifodaning 0-chi darajasi nimaga teng bo'ladi? Albatta 1'ga teng bo'ladi. 25-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. İfadanı soddalaştırın deyilgen. Kosinus kvadrat alfa. Katangens kvadrat alfa neyse kosinus kvadrat alfa. Taksim sinus kvadrat alfa tarzı yazıp olamız. Ve umumi mahrac verip hesablayımız. Demek umumi mahracımız bu korunuş üçün sinus kvadrat alfa buladı. Sinus kvadrat alfadan. Sinus kvadrat alfa. Kopaytırgın kosinus kvadrat alfa. Minus kosinus kvadrat alfa. İkalasidan kosinus kvadrat alfani qavsdan tashqariga olib chiqamiz. U holda sinus kvadrat alfa minus 1 qoladi. Makhrajda esa sinus kvadrat alfa. Mana bu sinus kvadrat alfa minus 1 qavs ichidagi bu minus kosinus kvadrat alfaga teng bo'ladi. Va kosinus kvadrat alfa ham bor edi. Unda kosinus 4-chi daraja alfa hosil bo'lar ekan. Kosinus 4-chi darajada alfa taqsim sinus kvadrat alfa. Endi xuddi mana shu ishni makhraj uchun ham takrorlaymiz. Bu surat uchun qilingan ishini endi makhraj uchun takrorlaymiz. Sinus kvadrat alfa taqsim kosinus kvadrat alfa deb yozib oldik. Tangens kvadrat alfani minus sinus kvadrat alfa. Umumiy makhraj beramiz. Umumiy makhraj kosinus kvadrat alfa bo'ladi. Kosinus kvadrat alfadan va sinus kvadrat alfa minus kosinus kvadrat alfa ko'paytirilgan sinus kvadrat alfa. Qavsdan tashqariga olib chiqib ketamiz sinus kvadrat alfani. U holda qavs ichida 1 minus kosinus kvadrat alfa hosil bo'ladi. Taqsim kosinus kvadrat alfa. 1dan kosinus kvadrat alfani ayirsak sinus kvadrat alfa bo'ladi. Sinus kvadrat alfalar soni 4 ta bo'lyapti. Demek sinus 4-chi darajada alfa taqsim kosinus kvadrat alfa bo'ladi. Bu makhraj edi. Ana endi surat va makhrajdan chiqqanini bir-biriga nisbatlaymiz. Demek kosinus 4-chi darajada alfa taqsim sinus kvadrat alfa. Keling bu tarzda yozib olamiz. Sinus 4-chi darajada alfa taqsim kosinus kvadrat alfa. Birinchi kasr o'z holicha, ikkinchi kasr esa teskari tartibda yoziladi. Shunaqa yozamiz. Kosinus kvadrat alfa taqsim sinus 4-chi darajada alfa. Natijada tepada 6 ta bo'lyapti kosinusdan, makhrajda sinusdan 6 ta bo'lyapti. Bu ise aynı paytda minus katangens 6-chi darajada. 26-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Sinus x, kosinus x yig'indisi yarimga teng. Bizdan sinus 3-chi darajada x plus kosinus 3-chi darajada x ni so'ragan va 16 ga ko'paytirilgan. Sinus 3-chi darajada x, kosinus 3-chi darajada x esa quyidagi tartibda yozib olamiz. A kub plus b kub formulaga ko'ra. A plus b, a kvadrat, a b, b kvadrat. Barobar. Mana bu sin x, kosinus x o'rniga yarim beramiz. Çünkü shunaqa deb aytildi. Mana bu yerda shartda sin kvadrat bilan kosinus kvadrat yig'indisi 1 ga teng minus sin x, kosinus x. Ana endi bu yerda natijaga erishimiz uchun sin x, kosinus x topib kelishimiz kerak bo'ladi. Bu esa yo'q bizda. Qayerdan topsak bo'ladi? Yuqorida sinus x plus kosinus x ni yarimga teng deb aytilgan. Shuni kvadratga oshirsak, aynan ko'paytma hosil bo'ladi. Sinus kvadrat x 2 sinus x kosinus x kosinus kvadrat x teng 0,25. Mana bu 1 ga teng 2 sinus x kosinus x yarimdan chorakdan 1ni ayiramiz va 2 ga bo'lamiz. Sin x cos x. Javobi -3 chiqar ekan. Demak, mana bu sin x cos x o'rniga 3/8 ni qo'yamiz. Minusdan 3/8. 1 + 3/8. Natijada yarim ko'paytirilgan 11/8 bo'lar ekan. 11/8 ni bu degani 11/16 degani. 11/16. Endi mana bu qavs ichini biz hozir hisobladik. 11/16 chiqyapti. 16 ko'paytirgan 11/16 dan 11 kelib chiqadi. S variant. 2-testimiz tahlili tangens alfa -3/4
Bu A taksım B degeniydi. Pi taksım 2 alfa pi. Yani çorakni aniqlashga kelsak, albatta bu ikinci çorakka mos keladi. İkinci çorak. İshoralarni aniqlash uchun bu çorakni hisob qilyapmiz. Demek A 3, 4. Demek S'ni topamiz. 3'ni kvadratı, 4'ni kvadratı, barobar S kvadrat. Yani 5'ga tengligi kelib chiqadi bu yerdan. Sinus alfa hamda kosinus alfani ayirmasi so'ralgan ekan. Sinus alfamiz teng bo'ladi A taqsim C'ga. Hozirgi holatimizda A 3'ga teng. B esa 4'ga teng. A taqsim C, ya'ni A 3 taqsim 5 bo'ladi. İkinci chorakda sinus musbat. Kosinus alfa esa B taqsim C. B 4'ga. C esa 5'ga teng. İkinci chorakda kosinus manfi. Sinus alfadan kosinus alfani ayir deyilgan. Ayıramız 3 taksım 5'den ayıramız minus 4 taksım 5'ni. Neticede 3'ge 4'ü koşamız ve 5'ge bulamız. 7 taksım 5. S variant. Koşamız. 1 minus sinüs kvadrat alfa. Kvadrat alfa. Sinüs kvadrat alfa. Kupaytırılgan sinüs alfa. Endi ushbu ifodadan kosinus kvadrat alfani qavsdan tashqariga chiqarsak 1 plus sinus alfa qoladi qavs ichidan. Bo'l degan bunu 1 plus sinus alfaga. 1 plus sinus alfa qisqarib ketadi. Natijada kosinus kvadrat alfa bo'lar ekan. Ushbu ifodamizning javobi. Kosinus alfa esa 3 taqsim 2 ga teng deb aytilgan mana bu yerda. Shuni kvadrati bo'ladi. 3 taqsim 4. Ya'ni A variantimiz. 9-chi testimiz tahlil bilan tanishamiz. Tangens x plus katangens x kvadrat. Tangens kvadrat x plus 2 tangens x va katangens x. Hamda katangens kvadrat x. Biz birinchi qavsni ochib bo'ldik. Ana endi mana bu ikkinchi qavsni ochamiz. Faqat oldida minus bo'lganligi uchun minusni bir yo'la ochish barobarida ta'sir etkazib ketamiz. Minus tangens kvadrat x plus 2 tangens x katangens x minus katangens kvadrat x. Katangens kvadrat x plus minus ketadi. Tangens kvadrat x plus minus ketadi. Va tangens x katangens x 1'ga teng. Tangens x katangens x 1'ga teng. Natijada 2 plus 2 teng 4 degan javobga to'xtalyapmiz. E variantimiz. Testimiz tahlil bilan tanishamiz. Bu yerda katangens alfa berilgan. Katangens alfa kosinus alfa taqsim sinus alfa minus 2'ga teng. Katangens alfa deb yozib qo'yamiz. Va misolimizga qaraydigan bo'lsak, 2 sinus alfa 3 kosinus alfa taqsim 5 sinus alfa minus kosinus alfa. Har birini sinus alfaga bo'lamiz, makhrajda sinus alfa kelganligi uchun. 2 sinus alfa taqsim sinus alfa plus 3 kosinus alfa taqsim sinus alfa taqsim 5 sinus alfa taqsim sinus alfa. Kasrning suratini ham makhrajini ham sinus alfaga bo'lib chiqyapmiz bunga. Tushunyapsiz degan umiddaman. Sinus alfalar qisqarib ketadi. 2 qoladi. 2 plus 3 kosinus alfa taqsim sinus alfa. Mana bu yerda yozdik kosinus alfa taqsim sinus alfani minus 2 ga tengligini. Taqsim 5 bo'lay qisqarib ketadi sinus alfalar va kosinus alfa taqsim sinus alfa bu yerda ham bor ekan. Minus 2 oldida minus bilan plus bo'lib ketadi. Mana bu yerda minus turibdi. Suratda 2 minus 6 taqsim 7. Va natijada minus 4 taqsim 7. E variantida to'xtalamiz. 31-chi testimiz eng ko'p so'raladigan testlardan biri. 5 sinus kvadrat alfa 4 kosinus kvadrat alfa. Mana bu 5 sinus kvadrat alfani sinus kvadrat alfa plus 4 sinus kvadrat alfa. Mana shu yo'l bu ayniyat 1 ga teng. U holda suratda sinus kvadrat alfa plus 4 qolyapti. Makhrajam xuddi shunaqa, faqat bettasi bilan farq qilyapti. Demek bundan ham makhrajda ham xuddi mana shu usulni qo'llagan holda yozadigan bo'lsak, demek bu yerda ham sinus kvadrat betta plus 4 hosil bo'ladi. Endi surat uchun yozaylik dostlar. Sinus kvadrat alfa plus 4. Sinus kvadrat beta plus 4.
Sinüs juft derece bo'lganda, juft derece bo'lganda en katta qiymati 1 ga, en kichik qiymati 0 ga teng. Bizda mana bu yerga e'tiborimizni tortadigan qismi en katta qiymatini toping degan ifodani ifoda kasrdan iborat. Surat maksimal bo'lish kerak, mahraj esa minimal bo'lish kerak. Shunda en katta qiymat bo'ladi. Demak, darajalarga keladigan bo'lsak, ikkalasi ham juft daraja, u holda surat uchun 1 ni olaman. 1 plus 4 mahraj uchun esa 0 ni olaman. Minimal bo'lish kerak shuning uchun. 0 plus 4. Chunki surat maksimal bo'lish kerak. Maksimal bu 1 ga teng bo'ladi, minimal bu 0 ga teng bo'ladi. Natijada 5 taqsim 4 bo'ladi, bu 1/125. A variantimiz to'g'ri. Tahlil bilan tanishamiz. Har bir qavsni qisqa ko'paytirish formulalari yordamida ochib olamiz. Sin kvadrat alfa birinchi qavs, x sin alfa cosin alfa plus cosin kvadrat alfa plus sin alfa minus cosin alfa berilgan ekan. Sin kvadrat alfa minus x sin alfa cosin alfa plus cosin kvadrat alfa minus 2. Bular qisqarib ketadi. Sin kvadrat alfa bilan cosin kvadrat alfa yig'indisi 1 ga teng. Sin kvadrat alfa bilan cosin kvadrat alfa yig'indisi ham 1 ga teng. Javobi 0. 33-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Cotangens alfa 2 ga teng degan qiymat berilyapti. Sin kvadrat alfa ifodamiz 2 cosin kvadrat alfa taqsim 3 sin alfa ko'paytirilgan cosin alfa plus cosin kvadrat alfa. Suratni ham mahrajni ham do'stlar sin kvadratga bo'lib yuboramiz. Sin kvadrat alfa taqsim sin kvadrat alfa. Nega aynan sinusni sinusga bo'lib yuborishimizni hozir o'zingiz qarab tushunib olasiz. 3 sin alfa cosin alfa taqsim sin kvadrat alfa plus cosin kvadrat alfa taqsim sin kvadrat alfa barobar. Barobar. Mana bu sin kvadrat alfa sin kvadrat alfaga bo'linishi 1 ga teng minus cosin kvadrat alfa taqsim sin kvadrat alfa bu cotangens kvadrat alfa beradi, ya'ni 2 cotangens kvadrat alfa taqsim sinusdan mana bu yerda 2 ta ekan o'chiriladi bittasi va cosinus taqsim sinus qolyapti. Bu ham cotangens beradi. 3 cotangens alfa plus 1 cosinus kvadrat alfa taqsim sinus cosinus sinus kvadrat alfa bu ya. Bu ham cotangens kvadrat alfa berar ekan. Cotangens kvadrat alfa deb yozamiz. U holda do'stlar, bu yerda cotangens kvadrat alfa cotangens alfamiz 2 ga teng edi. 1 minus 2 ko'paytirilgan 4 cotangens kvadrat alfa bo'lganligi uchun 3 ko'paytirilgan 2 plus cotangens kvadrat bo'lganligi uchun 4 deb yozamiz. Yani. Suratda minus 7, mahrajda esa 10. Minus 0.7 bo'lar ekan. A variantimiz mos keladi. 34-chi testimiz tahlili bilan tanishamiz. Tangens x yarim ga teng deyilgan ekan, ya'ni 1 taqsim 2. Tangens bizga ma'lum a taqsim b tartibida. A taqsim b tartibida ma'lum. Bu demak 1, bu 2 ga teng. S ni topadigan bo'lsak, Pifagor teoremasidan foydalanib hisoblab olamiz. 1 ni kvadrat 2 ni kvadrat barobar s kvadrat. Do'sti 5 ga teng bo'lar ekan s. Ana endi sinus alfa hamda cosinus alfa a taqsim s 1 taqsim do'stida 5 cosinus alfa esa b taqsim s 2 taqsim do'stida 5 o'rniga qo'yamiz cosinus o'rniga sinus o'rniga 2 taqsim do'stida 5 ni 8-inchi darajasi minus 1 taqsim do'stida 5 ni 8-inchi darajasi 256 taqsim 625 minus 1 taqsim 625 natijada 255 taqsim 625 bu bo'ladi 0.1000 testimiz tahlili bilan tanishamiz. Cosinus alfa minus sinus alfa 0.2 ga teng. Cosinus kub alfa minus sinus kub alfani hisobla degan ekan. Harakat qilamiz. Cosinus alfa minus sinus alfa cosinus kvadrat alfa cosinus alfa sinus alfa plus sin kvadrat alfa barobar. Mana buni o'rniga cosin alfa minus sin alfa 0.2 ga teng o'shani yozamiz. Cosin kvadrat alfa sin kvadrat alfa 1 ga teng buni yozamiz.
Va bu ifodani oxiriga yetkazib qo'yishimiz uchun mana bu noma'lumlik qilyapti. İkkala qismini ham kvadratga oshirish orqali topamiz. Cosinus kvadrat alfa minus x sinus alfa cosinus alfa plus sinus kvadrat alfa barobar 0,104. Cosinus kvadrat alfa sinus kvadrat alfa 1'ga teng. Demek bu degani 0,04 dan 1 ayiramiz. 2 sinus alfa cosinus alfa teng bo'ladi minus 0,196. 2 ga bo'lib yuborsak bo'ladi minus 2 ga 0,148 chiqar ekan. Demek mana bu ifodaning o'rniga aynan 0,148 ni yozamiz va bu bo'ladi 0,2 ko'paytirgan 1,48. Xo'sh, barobar 1,48 ni 2 ga bo'lsak 74 bo'lar ekan. 2 ga ko'paytiradigan bo'lsak, 0,2 ga ko'paytiradigan bo'lsak 148, 2 290 bo'lar ekan. Demek bu A javobga mos kelyapti. 36. testimiz tahlil bilan tanishamiz. Dastavval 1 plus tangens kvadrat x 1 minus sinus kvadrat x va minus sinus kvadrat x ni yozib olaylik. 1 plus tangens kvadrat x 1 taqsim cosinus kvadrat x ga teng. Ko'paytirilgan 1 minus sinus kvadrat x cosinus kvadrat x ga teng minus sinus kvadrat x. Bular qisqarib ketadi. Natijada 1 minus sinus kvadrat x hosil bo'ladi. Bu ayni paytda esa cosinus kvadrat x ga teng. Cosinus x bizda 1 taqsim 10 ga teng bo'lib, shuni kvadrat ekan. 1 taqsim 10. 0,10 dan 1 A variantimizga mos kelyapti. 37. testimiz tahlil bilan tanishamiz. 1 plus sinus 4. darajada alfa sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfa taqsim kosinus kvadrat alfa. Suratdan sinus kvadrat alfani qavsdan tashqariga olib chiqib ketamiz. Bu yerda 4 ta ekan sinusdan 2 tasi qoladi qavs ichida plus kosinus kvadrat alfa taqsim kosinus kvadrat alfa. Sinus kvadrat alfa bilan kosinus kvadrat alfa yig'indisi 1 ga teng. 1 plus sinus kvadrat alfa taqsim kosinus kvadrat alfa. 1 plus sinus kvadrat taqsim kosinus kvadrat bu tangens kvadrat alfani beradi. B variantimiz ushbu topilgan yechimga mos kelyapti. Shu bilan ushbu mavzu ostida berilgan testlar ketma-ketligi nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling.